Assalomu alaykum. Kutfik yana Farg'onada ichkaridagi voqealardan hozir xabardor bo'lasiz. Jurnalistmiz aka, o'yingiz. Salom. Qaysi nimaniki? Kun o'z aka. Toshkentdan ko'patlaying bormi? Uz reporti va kun nima berilgan? Hop, yetikdi. Shuna qulay ekan. Avvalgi safar Turon va Neftchi o'yinidagi voqealardan xabaringiz bor. Quvadamiz biz hozir. Soykeldi qishlog'ida. Lan juda qorong'i, lekin maktabga endi kelyapmiz. Aynan To'raqulovning oilasi tomon, hozir hovlisi tomon yo'ldik. O'yinni ko'rdingiz-a o'sha kuni? Oilaviy ko'rgandirsizlar. Nima bo'ldi o'g'lingizga? Nechchi o'yinni yutkizishadi bu darajada, bunaqa bo'ldi. Ammo superligaga chiqishdan o'ta ham qolaganlar. 10 yilga futboldan chetlatildi degan gapni eshitdingiz-a? Yo'q. Rosta yig'ladi. Qamoqdan chiqarib olsa bo'ldi. Umid qilamiz hammasi To'raqulovlar oilasi uchun yaxshi yakuniga yetadi. Assalomu alaykum. Kutfik yana Farg'onada. Bu safar ham Farg'onaga keldik. Maqsad o'tish o'yinidan lavhalar tayyorlash. Avvalgi safar Turon va Neftchi o'yinidagi voqealardan xabaringiz bor. Biz mana shu stadionda edik, Istiqlol stadioniga yetib keldik. Neftchi Andijon, xo'sh, Superligada kim qoladi? Endi bu yoqqa ozgina kashi bo'lib ketdi. Orolni ham qo'shishyapti. Hali oxirgacha nima gap, nima so'z? Muxlislarsiz o'tyapti o'yin. Ko'rdingiz? Mashinalar, o'sha ichkishlar xodimlari stadion perimetr bo'ylab qo'yilgan. Ichkaridagi voqealardan hozir xabardor bo'lasiz. Jurnalistmiz aka, o'yingiz. Salom. Qaysi nimaniki? Kun o'z aka. Toshkentdan keldim. Ro'yxatlaying bormi? Albatta. Bekorga kelmaymiz-ku aka Toshkentdan. Yo'q, tushundim aka, ro'yxatlaying bormi? Xudo xolisi bor. Agar ro'yxatlaying bo'lmasa bormay qo'yiringlar deyapman-da aka. Yo'q, yo'q, xudo xolisi. Borib uchringlar. Uz reporti va kun nima berilgan? Kim berilgan? Ha, hammasi. Nasıl bo'lsa gollarga boy o'yinni ko'ramiz. Hop, yetikdi. Shuna qulay ekan. Neftchi yana oldinga o'tib ketmoqda. Bu safar chap qanot to'p 20 donchasiga yetkazib berildi. Zokirov hisobni ochmoqda. Neftchi jamoasi oldinga o'tib oldi. Yana imkoniyat Andijonda bo'ladi. 20 donchasiga kirishda xavfli vaziyat. Oldinlab ketdi zarba va hisob tenglashmoqda. 33-chi raqamdagi Doniyor Abdumannopov baribir maqsadiga erishdi. Bo'ladi. Ruhan oldinda Andijon jamoasi. Yana imkoniyat, xavfli vaziyat. Ofsayd bormi? Ofsayd bormi? Ofsayd yo'q. 2-1. 1-2. Andijon oldinga o'tib olmoqda. Saldo muallifi esa Farhod Sohibjonov. Dahshat. 2 daqiqada hammasi 180 darajaga o'zgarib ketdi. Do'q, hozir zarba va uchubar endi bo'ldi. İkinci qavatda ustunlikni Andijon futbolchilari egallab olishdi va undan keyin birinchi zarba qaytarildi, lekin ikkinchisida baribir Andijon jamoasi vakillari o'z maqsadlariga erishdi. O'sha mashhur voqeadan keyin Neftchi futbolchisi Jamshid To'raqulov va hujumchi Toshmatov huquq tartibot organlari xodimlari tomonidan ushlab turilgan ekan. Ayni paytda biz Farg'onaga kelishimizdan maqsad ham shu edi. Jamshid To'raqulov haqida xabar olish edi. Ha, yigit noto'g'ri ish qildi, buni o'zi ham juda yaxshi biladi, lekin tanganing boshqa tomonini ham qarab ko'rishimiz kerak. Aynan To'raqulovning oilasi tomon, hozir hovlisi tomon yo'ldik biz. Oila a'zolari bilan gaplashib ko'ramiz. Quvadamiz biz hozir, Soykeldi qishlog'ida. Bilan juda qorong'i, lekin maktabga endi kelyapmiz. Darning yoqolog'i. Bir tomonimiz archa ko'cha ekan. Yaxshi To'raqulovning xonadoniga keldi. Ketdi. Salom.
Kech bo'lganda rezultat qildigandi. Jamshid To'raqulovning xonadonidamiz. Bo'lib o'tgan voqeadan deyarli hammangizning xabaringiz bor. Albatta, yigit futbolchi qiziqqonlik ustida xatoga yo'l qo'ydi. Albatta, unga jazo ham beriladi. Faqat bu jazo qay darajada bo'ladi? Futbol tomonidan jazo berib bo'lindi 10 yil. Bu kimlarningdir nazdida juda ko'p vaqt. Bir futbolchi o'z hayotini, yoshligini futbolga tikkan va shuncha qilgan harakati zoya ketadi. Mana shunday bir xato ortidan boshqa xatolar kelib chiqmasligi, bir taqdirni sindirib qo'ymasligi uchun biz farg'onalik ko'plab muxlislarning so'rovini inobatga olib, aynan To'raqulovlar xonadoniga keldik va ularning yaqinlarini, jigarlarini eshitmoqchimiz. Assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Birinchi tug'ilgan savol. Jamshid To'raqulov o'zi qanaqa yigit? Jamshid rosa mehribon bola edi. Uni 1.5 yasharidan topishatganmiz, qo'ni-qo'shnilar ham biladi. Shunday kalaskada olib ketsak ham toshlar tepib ham ketardi-da, xullas. To'p bilan tug'ilgan bola. To'p bilan tug'ilgan, talanti borligi uchun ashu futbol internatiga ham o'zini kuchi bilan kirdi-da, unaqa pul-mul imtihondan birinchi o'rinda o'tib ketdi-da. Biz shunaqa xursand bo'lganmiz, bir kambag'al oila shunga xursand bo'lib. Unaqa bir bilan aytishib, urushib, unaqa qiladigan bola bas edi-da, u kutmagan voqealar bo'ldi-da endi. Siz shaharga bordingiz. Tergovchi bilan ko'rishdingiz. Ish qanaqa ketyapti? Shaharga ittamanda chiqib ketyapman. O'sha voqea bo'lgan hamono qatnashni boshladingiz shu yerga. O'g'lim bilan gaplashdim, nima unaqa qilding dedim. Ha, Jamshid avval uyga keldi. Yo'q, bazaga bordi. Bazaga bordi. Telefon qildim. O'g'lim nima unaqa ish qilding dedim. Dada qiziqqonli qildim, kuzatuvdik. Ko'zimga hech nima ko'rinmayapti, emotsiyaga berilib ketibman. Dedi. Keyin televizorni ko'rib o'tirdi, zamon ko'rsatuvi boshlandi. Zamonda yaqib bitta birinchi o'rinda shuni gapirishdi-da. Gapirishdi. Keyin naryoq qoldik. Meni yurtimga. Meni yurtimga olsa u kanalda ham ko'rsatyapti. Keyin ketdim keyin. Onasi ikkovimiz ketdik-da taksi chaqirib. Bordi yaqinda bir gecha turdik kechasi. Bazada. Ha, u bazadan u yerga olib ketishdi. Ha. Jamshidni o'zini ko'rdingizmi shuncha kundan beri? Ko'rdim. Uchrashtirishdi. Xudoga shukr, bugun tergovchi bilan gaplashib, ruxsatnoma olib, bugun ko'rishib chiqdim. Ahvoli qanaqa? Yig'lab, ishib, ko'p yotdi. O, ishlar qayoq tomonga ketishi mumkin, hech qiziqdingizmi? Qanchalik darajada biror ayblov surildimi u yigitga rasman? Yo'q. Hech narsa yo'q. Hali hech narsa yo'q, ushlab o'tirishibdi. Endi bir marta tergov bo'ldi. Shamli kuni tergov bo'ldi. Bizni kirgizmadi. Apellyatsiya berdik, olib chiqqani. Garov pul qo'yib olib chiqamiz dedik. Sudgacha. Uni iloji bo'lmadi. Rasmiy sud qachondan keyin? Endi yangi yildan keyin bo'lishi mumkin deyishdi. Ungacha o'tiraveradim ichkarida. O'tiraverar ekan endi. Hali futbolchilarni tergaymiz deyapti. Ochiq deylardi. Sudyalar chaqiramiz, hakamlarni deyapti. Odam ko'p. Hokimga, biror kimga uchrashni iloji bo'ldimi? Uchraganimiz yo'q, men xat yozib kirgizdim hokimga. Viloyat hokimiga. Viloyat ichki ishlar bo'limi boshlig'iga xat kirgizdim. Prokurorga kirgizdim. Biror javob oldingizmi? Yo'q, aloqamiz yo'q. Klub bilan ko'rishdingizmi? Klub mas'ullari bilan. Ular har doim biz bilan birga. Ha. Biz bilan. Qayerga borsak birga. Zohidjon ham, Zohidjon ham. Asal Shukrov ham birga tashavvurga birga yurishdi. O'yinni ko'rdingizmi o'sha kuni? Oilaviy ko'rgandirsizlar. O'sha kuni men stadionda edim. Stadionda edingiz, ha. Stadionda edim. Nima bo'ldi o'g'lingizga? Nima uchun? U bir tushuntirdimi nimaga shunaqa bo'lganini? Yetchi o'yinda yutkizishadi bu darajada, bunaqa bo'lmaydi. Ammo Superligaga chiqishdan o'ta ham qolaganini ma'lum. Superligaga chiqib olsak, uylarda ham o'g'ni emas. Rassa xursand bo'lib, endi voy ilohim yutinglar, unaqa dedim. Sam Superligaga chiqsak oshlar qilamiz. Aya, xudo xolasi, zo'r bo'lib ketamiz endi. Aya, zo'r bo'lib ketamiz. Iloyim dedik, nima bor edi? Men dedi, shaharda yashayman, aya, betta yashamayman. Chiroyli uylarda olib, mahalliga nimalarni ko'rib, havas qilib, shaharda yomg'ir yog'ishini yaxshi ko'raman. Shaharda bo'lsang, yursang ham, ashunaqa uylarda yashataman. Men olib ketaman sizni. Toshkentlardan uy olaman, do'rardi. Bu endi toparman, tutarman bo'lay boshlaganda shu vaqt bo'ldi-da. Mana bu ham ishlamaymiz. Bitta oilada ishlaydigan shu jang. Oila boquvchisi, jangchi. Oila boquvchisi. Endi mana shuncha yildan beri pulga kirdi. Futbol maktabini bitirgandan keyin
nimada o'qidi? Kollejda o'qidi, Petkollejda. Uni bitirib, Oltariqda Iftixor komandasida o'ynadi. Iftixor komandasini keyin o'yinni sotishini bilib qolib, aytdi shartnoma qilingan edi, aytdi o'ynamayman deb turib oldi. Oylisiz yurdi, aytdi ham. 5-6 oy. Neftchini dublida birinchi o'ynaganda keyin nima bo'lib ketdi-yu, sementchiga qo'shilib ketdi. Aslında yani 800 bin 3-4 madde pul aldı. O şundan ki rahatsa suyunu odayı kop gitti. Şundaki ruhan tüşkürlükte düştü de. Ben aya maaşlarda şunca yıl okutkenleri zeyindi. Ben üyde kop gittim. Dedi ki o akaları mini futbol alınakı nimalarga op getişerdi. Ama o muhlisler yür. Vakti kesin 10 binden topu bir alması deydi. Yığla bana toğası götürdü. Üyde gila pul vermeye. Biz bana onge holas pul desek bana toğası. Toğa yol kiramga pul berin, mash toğasiga o'tadi. Berin dedi. Bu beradi bular. Yordam qilib hammada endi vaqt kelsa buni qo'ni qo'shnilar ham berdi da pul. Trenirovkaga. Oshxonalarda ishlab o'zi pul qilardi yol kirasiga. Endi topgan tutganimizni mash bolaga bag'ishlaydi-da. Mash boladan ko'rar bizni. Pul topolmasa boshqa bola bo'lsa, o'ynamayman, men pul berishmasin dedi-da, yo'lini oqtarib qaz bo'lib ketardi da yo'l kiraga palonchidan qarz oldim yo ishladim pulimni yo'l kiraga va bizga yo'qmi desa ashikka borib hali dishchi degan joyiga borib ashikda shug'ullanib kelardi bag'da unaqa mini futbollarga olib ketishardi bu bolalar mana shu bilan endi bahordan beri oylikka kirib qoluvdi hatto futbolingdan haydalsang haydal mayli dedim hozir ham Bolam dedim, sen aşıktan kamalmaya çıksın bol dedim. Aşıkta, boşka nima bilan. Hazır Kırgızistan'a okuşken hem Kırgızip boyuydu günü. Aşıkta okup, cisman terbiye yönelişi de. Aşıkta noysam yana 5 yıl dedi, ben ona kabul yürümem mi? Sılar ya dedi. O zaman afsus da bolam. Klubda gelin, fakat şu sıla bilen bağırıp yaptırışıp da. Maliyevi yordam, hiç kim ameli hareket. Dedi, bir aileyimi, aileki bağır dedi, şunu düşürüp vardım dedi. Klubda birikti, onun aldığından beri düşürüp varıp da 2 milyonca. Bordi kildilerimiz gerçekten işlet durup biz. 10 yılki futboldan çetatlı dediğin gibi işti de. Biz de yığladık. Futbolist faaliyette, Jabars'a 35 yıl oynaydı da futbolda. Bazı 22 yakırken bu sahip hala. 10 yıl diğeni 32 yakırdı. Bir yolu balta vurdu. Yok diğeni değil mi bu futboldan? Ben bana futbolcu, bu futbolu başka sahalar gibi mi kıramıyız? İşte yaş kelajagi bor bolani shu yilda nima qilish bo'lmaslik kerak-da, dicha yumshatish kerak buni deyman-da. 5 yilmi, mayli, 4 yilmi, 1 yildan beribdi. Ajab emas, 1 yil bersa, bir yaxshi eshitib ko'rib, yaxshi niyat qilaylik. Yo'q, niyat yaxshi qilyapmiz-u endi. Bizga hozir futboldan ham birinchi o'rinda ashiddan chiqishi bo'lami? Qamalmasdan. Mayli oldim dedim ishlamay oldim da yursa ham tirikchilikni ukalari topib nima qiladi yu ertaga uylanishi bor bola chaqa bo'ladi erkak kishichi 3-4 so'm olib kirmasa biz ota-ona ha deb boqalmaymiz baylab qo'ygan yo'qda farzandda biz ham bir kun yoshimiz o'tib uni bola chaqalik qilgandan keyin biz ham egasi jondosi ketadi xodamimizda ertadan keyin buni hayoti nima bo'ladi Bu bütün ömrünü aşk futbolla bağışlayıp koyuyor. Başka kasıp kılamaydı. Yok. Hiç narsa örgülmeyken. Diyor İmam Hoca ile hem yaplaştım. Bu oğul miydi? 10 yıl bir sıla mağlı desem 10 yıl diyemle. Amnistiyelerimiz var ki ne dedi. Siz ondan ne yapmayın dedi. Onu hem yapıp doğru. Aşı oyun günü dedi. Hakemde bola çakası, hotanı var dedi. Oylası ölüp olmadı mı kendi. Ularan dedi. Ne kabul oldu. Siz hem uçla onu gözüz. Bolezi koyup görüyün dedi. O son tutkamı yok dedim. Hüdağa şükür. Törmüce soğayken geçecek günü dedim. Soğdu yana bilen pahtaki orada oyununu. O bir yerde gördüm dedim. Aşınge hem kursan biz dedim. Soğ salamatlığı gel dedim. Bizi baktımız dedim. Yordan bir amız biz. Farhona'ya borsayı dedi. Kızıkıp görmemiz ben dedi. Ama muhlisler yaz yaptı Bolis hakkı da dedi. Telegramım tingen yok dedi. Ben Bolis tanımasam. Ben cazola yanım yok dedi. Dur rahmet dedim. Şu gapi hem kursan buldum. Aşık hakemler avala davasını kaytavalış geriydi. Ben doğuyamıyor, şimdi aşı futbolcu bu yana gel. Yoldu mu ha, bunlar ha? Sporcu yana. Sporcu'nun düşünün de, nasıl bunlar yapan sporcu, oyuna gel. Farg'ona safarımız yakını getti.
Qarangki, taqdirni ikkinchi Footweek ham ketma-ket ikkinchisi ham Farg'onadan bo'lyapti. Biri o'sha mashhur Neftchi Turon o'ynaydi, ikkinchisi Neftchi va Andijon o'tish o'yini. Birinchisidagi voqealarni ko'rgansiz, ana o'sha voqealarning davomi o'laroq biz Farg'onaga tashrif buyurdik va hammasini o'zingiz ko'rdingiz. Hammamiz ham xato qilamiz. Albatta kechirilishimizni xohlaymiz. Boshqalar bizni kechirishini xohlaymiz. Jamshid To'raqulov ham bundan mustasno emas. Axir nene amaldorlarni, nene odamlarni kechirib yuboryapti-yu xalqimiz. Nene amaldorlar birgina uzr bilan qutulib ketishyapti, kechirilishyapti. Bir yosh yigitning, mayli futbolchi demaylik, yosh bir yurtdoshimizning qilib qo'ygan xatosi uchun, aqalli ota-onasi qiynalmasligi uchun kechirsak, nima bo'pti? Hozircha shu Footweek futboldan tashqariga chiqdi bu safar. Umid qilamiz hammasi To'raqulovlar oilasi uchun yaxshi yakuniga yetadi. Biz uchun ham. Uchrashguncha.